Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Chalkovskiyda joylashgan. Yo'lni yuzida ko'rayotganingizdek, mana shu davastroykalar tushib ketgan yo'lni yuzida, bu yoqqa mana stroy material bozori yuzida noturar bitta obyektimiz. Uglovoyda joylashgan, 6.5 sotixli. Hozir binoni ham to'liq bitta ko'rsatib o'tib ketaman. 6.5 sotix fasadini ko'rayotganingizdek. Binoni kvadrati bo'lsa 800 kvadratli joy. Oldi tarafi bemalol ko'rayotganingizdek, narsalar qo'yib qo'ysa bo'ladi. Agar do'kon qilinsa yoki kafe qilinadigan bo'lsa, parkovchini zonasi hozir bitta ichini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Binoni ichini ko'rsatib, tushuntirib o'tib ketaman. Bitta hozir to'liq kiruvishimizda bitta mana shunaqa kodda zal. Bitta katta zal. Binoni endi bitta kosmetika qo'yish kerak. Misol uchun endi olgan odam nima sohada bu joyga yurg'izishiga qarab, misol uchun restoran qilinsa, o'zi restoran bo'lgan, bu restoran qilinsa juda ideal joy. Bu ikkinchi zal bu. Bo'pti. İkinci katta zal bo'ldi. Toplu pollari, hamma elektrikasi, hamma narsasi bo'lgan. Endi bitta olgan odam shu o'ziga qarab kosmetika remontini qo'yarsa bo'ldi. Bu yerda bitta xona. Bu yerda kabinet bo'lgan. Tashqariga chiqsa ham bo'ladi. Keyin bu yerda ikkinchi qavati ham bor. Xuddi shunaqa xona. Bu zalimizdan ikkinchi mana shunaqa katta zalga o'tsa bo'ladi. Altı yarım sotix uglovoyda joylashgan, binoning kvadrati 8 kvadrat. Hozir oshxona taraflarini ko'rsataman, keyin orqa hovlilari bor, ularni ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerdan ikkinchi qavatimizga chiqiladi. Ikkinchi qavatimizda kabinetning sistemi bo'ladi. Kabinetlarga bo'lingan. Bu yerda bitta oshxona. Bu yerda mana shu katelniklar taraflari bo'ldi. Biznesingiz uchun juda zo'r joy. Misol uchun bu yerda buzib tashab o'rniga xohlagan novostroyka qurib olsa ham bo'ladi, chunki yo'l yuzida. Keyin mana orqa hovli bor. Restoran qilinsa, bu yerda litka qilib qo'ysa bo'ladi, ya'ni yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi bu yerda. Orqa tarafi bu yerda, shu bu ikkinchi qavati kabinetning sistema, kabinetlariga bu yerda. Keyin ikkita sanuzel, как мужской va Zenski qilib, bu yerda mana sanuzellari bor. Agar restoran qilinadigan bo'lsa, bu yo'q. Real Estate Murod bu obyektni reklama qilib berdik. Reklama asosida joy egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, to'liq yana ma'lumot olsangiz bo'ladi. Yo'l yuzida joylashgan, 6.5 sotix, binoning kvadrati 8 kvadrat. Oldin restoran bo'lgan. Buni bemalol o'zingizni buzib tashab xohlagan biznesingizni qilsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.